Yandex Spichkit nima? Bu inson nutqini tanuvchi va tabiiy ovozni takrorlovchi xizmat bo'lib, o'zbek tilida ham ishlaydi. Biznesingiz uchun nutq texnologiyalari bilan Yandex Spichkit bilan aloqa markazlarida xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash, ko'proq qo'ng'iroqlarni boshqarish va agentlar ish sifatini tahlil qilish imkoniyatiga ega bo'ling. O'z brendingiz uchun noyob ovoz yarating va uning yordamida istalgan kontentni ovozlashtiring. Yandex Spichkit haqiqiy vazifalar uchun nutq texnologiyasi.